Bismillahirrahmanirrahim. Bizlarga tanisahatlik, xotirjamlikni bergan yaratganga shukrlar bo'lsin. Hamdlar bo'lsin. Va bu hamd shukrni aytishni o'rgatgan janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Ammo va assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Aziz muhlislar. Bugün barchalarimiz xonadonimizda tinch, osoyishtamiz. Sokinlik, tinchlik, xotirjamlik ilohim xonadonlarimizdan ayrilmasin. Ammo bir narsani aytib o'tish shu tinchlikni, shu osoyishtalikni bardavom bo'lishiga tilakdosh bo'ladi deb umid qilaman. Bugun dunyoda barcha davlatlarni shoshirib turgan koronavirus yuqumlik kasalligi hozirgi kunda inson olamiga qattiq kasallik bilan zarba bermoqda. Bu kasallikdan hamma saqlanishni fikri zikrida turibdi. Biz ham bu yomon kasallikdan asranishimiz, saqlanishimiz biz musulmonlar bu to'g'risida albatta xavotir olishimiz barchamizni mu'min musulmonligimizning burchimizdir. Zira Qur'oni Karim sizlar o'zlaringiz sabab bu halokatga tashlamang deb hammamizga ogohlantirish bergan. Bu ogohlantirishni agar o'ylab qarasangiz juda katta hikmatga ega. Hammamiz ham shu yashab o'tar zamonimizda har bir narsada ogoh va shior tasavvurimiz pokiza o'tishi kerak. Jumladan bugungi bu kasallikni bizni yurtimizdan uzoqda deya olmaymiz. Balki bundan ehtiyot choralarini ko'rishimiz shart. Avvalambor tozalik. Tozalik bilan bu kasallik o'z-o'zidan yengilishi chekinishi mumkin. Bunda qo'llarimizni toza yuvishimiz va sovunlar bilan sovunlashimiz asosiy qism hisoblanadi. Va o'zimiz atrofdagi kishilar bilan muloqot bo'lgan vaqtda o'sha og'izga tortadigan niqoblarni kiyib olishimiz yana ikkinchi boshqa o'zimizni ehtiyot qilishimizga sabab bo'ladi. Biz bilamizki, yosh bolalarga, go'daklarga yuqumlik kasal tez o'tadi. Shuning uchun ularni nazoratini qilishimiz, ularga tushuntirishlar berishimiz, ko'chaga qachon chiqsa, kelgandan keyin qo'lini yuvish, sovunlab, tozalash, yangi sochiqlarga artish. Jamoat joylarida ishlatilgan narsalarni ishlatmaslikka o'rgatish. Xususan bozorlarga befoyda yoshlarni yubormaslik, balki uyda saqlash, ularga tinch, osoyishta sharoitlarni yaratib berish kerakki, bola bolaligini qilib ko'chalarda ortiqcha yurmasligi asosiy shu kasalga qarshi kurashishlikda bizni bergan yordamimiz bo'ladi. Yana mu'min musulmonlarning eng ishonchli narsasi duo ibodatni iligi. Shuning uchun bu duoni doim kattalarimiz o'zlariga, oilalariga, farzandlariga Alloh taolodan so'rab berib turishsa. Va jumla mu'min musulmonlarni boshidan shu qiyinchilikni ko'tarsin deb tilansa. Yana odamlarni vahmiga solmaslik. Rost yolg'on gaplarni kimlargadir tarqatmaslik. Bu ham bizni bugungi burchimiz. Biz mo'minmiz. Mo'min kishiga janob Rasulullohning va'dalari bor. Rost gapirishiga ajr, ammo eshitganini gapirishlik bu yolg'onga hisob bo'lishini aytib kafo bil mar'i kizban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a
işitgen gapını gapıraveriş, tasdiqini topmagan sözni aytaveriş şu adamı yolg'onchiligi hikoya qiladi dedilar. Yolg'onchi deb yozilishdan saqlanaylik. Vahmadan asralaylik. Hiç vahmaga asos yo'q. Lekin o'zimizni saqlashimiz, o'zimizni asrashimizga ahamiyat bersak, biz to'g'ri ishni qabul qilgan bo'lamiz. Alloh diyorlarimizni, vatanimizni o'zi saqlasin, panohida asrasin. Bu berilgan tinchlik, osoyishtalik, tansahat, xotirjamlik bardavom bo'lishini nasib qilsin.